yo'talni uy sharoitida davolash usullari va immunitetni oshirish sirlari. Yo'tal, gripp va boshqa kasalliklarga chalinmaslik uchun immunitetni doim sog'lom holatda ushlab turish kerakligi hech kimga sir emas. Ammo qanday qilib? Immunitetni oshirishning tabiiy usullari. Immunitetga yordam berishning eng asosiy qoidasi bu ovqatlanish ratsionidan rafinadlangan mahsulotlarni kamaytirish va shakarni ratsiondan umuman chiqarib tashlashdir. Fermentlangan mahsulotlar umumiy immunitetni juda yaxshi oshiradi. Immunitet yaxshi ishlashi uchun ozuqa tizimida oqsil, sink yetarli bo'lishi kerak. Oqsillar foydali yog'lar bilan birga yeyilishi tavsiya qilinadi. Oqsil manbalariga sog'lom hayvon go'shti, tuxum, loviya va dukkaklilar, yong'oqlar kiradi. Rux, ya'ni sinkka eng boy ozuqalardan biri bu qovoq urug'idir. Umumiy qilib aytilsa, immunitet uchun foydali umumiy sog'lom ovqatlanishda yetarli miqdorda sifatli oqsil, foydali yog'lar, ko'pgina sabzavotlar, fermentlangan mahsulotlar va minimum tabiiy shira bo'lishi kerak. Hatto tabiiy shirin mevalarni ham haddan ortiq ko'p yeyish tavsiya qilinmaydi. Rafinadlangan shakar esa umuman tavsiya qilinmaydi. Yetarli quyosh, normal uyqu, badanni chiniqtirib borish ham muhimdir. Betoblangan inson ovqat yegisi kelmasa, uni majburlash kerak emas. Yo'talga qarshi tabiiy muolajalar yoki yo'talni uy sharoitida davolash. Quyidagi yo'talga qarshi tabiiy usullar homilador ayollar uchun ham xavfsiz hisoblanadi. 1 choy qoshiq rayhon barglari va asal aralashmasi pastasi yeyiladi. Alternativ ravishda rayhon barglaridan choy damlanib, iliq choyga asal qo'shib ichsa bo'ladi. Rayhon homiladorlikda mumkin va foydali, ammo uni juda ko'p miqdorda iste'mol qilish mumkin emas. Sabzavot va piyozli tovuq sho'rvasi tezroq tuzalishga yordam beradi. Sarimsoqli limonad retsepti. 2 donacha sarimsoqni maydalang va 1 litrli shisha idishga soling. Shisha idishni qaynoq suv bilan to'ldiring va qopqog'ini yopib 30 daqiqaga qoldiring. So'ngra suvni suzib oling. Sarimsoqlarni esa olib tashlang va suzilgan suvga 1 dona limon suvini siqib soling. Tabga ko'ra tabiiy asal bilan shirinlashtiring, ammo shakar qo'shish mumkin emas. Iliq holda iching. Bu retsept 1 yoshdan oshgan bolalar uchun ham xavfsiz hisoblanadi. Zanjabilli choy. 1 osh qoshiq yangi qirilgan zanjabil ustidan 1 stakan qaynoq suv quying. Ustini yopib 10 daqiqaga qoldiring. So'ngra tabga ko'ra tabiiy asal va limon qo'shing. Issiqqa yaqin iliq holatda iching. Homiladorlar va emizikli onalarga kuniga 2 stakangacha ichish mumkin. Qolganlarga esa kuniga 4 stakangacha mumkin. Oltin sut retsepti. Chorak stakan suvda yarim choy qoshiq kurkuma va chorak choy qoshiq murch. Istasangiz biroz yangi qirilgan zanjabil solib 3 daqiqa qaynating. Keyin 4 dan 3 stakan yog'li sut qo'shib qaynog'iga yetkazing. Tayyor bo'lgach, biroz sariyog' qo'shilsa yana ham foydali bo'ladi. Proporsiyalarni tabiingizga qarab o'zgartiring, ammo kurkuma va murchni doim birga soling. Kurkuma murchsiz yaxshi o'zlashmaydi. Kurkuma va murchli sut immunitetni juda yaxshi ko'taradi va bu aralashmaning organizmga boshqa juda ko'p ijobiy ta'sirlari ham bor. Qizil piyoz va asal siropi. Piyozni po'stidan tozalab, pastki qismidan boshlab gorizontal ravishda kesib chiqing. Har bir kesilgan qismga tabiiy xom asal surting va qismlarni ustma-ust joylang. Idishni yopib, xona haroratida 12-15 soatga qoldiring. Keyingi kun idish tagiga taxminan 1 stakan sirop ajralib chiqqan bo'ladi.
Bu sirop yo'talni osonlashtiradi, immunitetni oshiradi. Tabiiy asalning kunlik dozasi 1 osh qoshiq bo'lgani uchun juda ko'p iste'mol qilinmasligi kerak. Siropdan piyoz mazasi kelmaydi. Ko'p suyuqlik iching. Namatak damlamasi tavsiya qilinadi. Yangi siqilgan meva va sabzavot suvlariga chorak qism suv qo'shib ichsa bo'ladi. Tayyor soklar, gazli ichimliklar mutlaqo tavsiya qilinmaydi. Namatak damlamasini shakarsiz ichish tavsiya qilinadi. Buzina mevasi siropi. Buzina mevasi siropidan kuniga 3 mahal 1 osh qoshiqdan ichsa bo'ladi. Buzina immunitetni yaxshi oshiradi va bolalar uchun ham xavfsiz hisoblanadi. Echinacea ildizi choyi yoki nastoykasi. Echinacea ildizi choyi yoki nastoykasi suv bilan ichilsa bo'ladi. Echinacea ham immunitetni juda yaxshi oshiradi va bolalar uchun ham xavfsiz hisoblanadi. Iliq dush yo'talni yumshatadi. Tomoqni iliq tuzli suvda g'arg'ara qilish ham yaxshi yordam beradi. Iliq suvga yangi siqilgan limon suvi va asal qo'shib, tomoq g'arg'ara qilish ham samaralidir. Qaynayotgan suvdan chiqayotgan parni hidlash. Qaynayotgan suv pari ham qaynoq bo'lishini hisobga olib, ehtiyot choralarini ko'ring va o'zingizni issiq pardan biroz uzoq ushlang. Kuyishdan ehtiyot bo'ling. Ko'k choy kuniga 1 yoki 2 stakandan iching. Ushbu ma'lumotlar siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, buni bizga videoga like bosish orqali bildiring. Kanalimizga obuna bo'ling va yangiliklarni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.